Bayroq ko'tarsin, ko'tar bayroqni. Oldi uloq. Hayda, hayda. Qayerga narsa yoqib qo'y, pastga qo'y. Ko'p tomonni qo'y, pastga, o'tingni pastla, pastla. Pastga buringlar o'tingni. Buringlar, tachini bur. Ay, yasha, bur, bur, pastga. Bayroqni ko'tar, ko'tar. Qo'lim bekor bo'lyapti. Hayda yurasan, 1300 qo'l. Yerlik tayyor bular. Hayda. Hayda deymiz. Ana, bir konservisi boxircha o'g'ilni. Ey yasha, yasha vatanni ana bunday qilib olib boradi. Her yerga olasan chiqdi. Sen nasıl o'g'lim, yaqindan olib kelasan, mana 300 ming pul yerlik dollari manga bir haq bo'lsin, sen bu yoqqa yaqin olib kel. Bundan oldin qo'yilgan 1 million 300 ming pul yerli dollardi. Dashtabod Gulistondan Nasircha o'g'lim Sarosiyadan Jahongir Raisni esingiz bilan jinjikda bu halollarni qani Nasircha o'g'lim bu yoqqa kel, qolgani topqilasan, qolgan pulini girmani olasan. Chog'on eshik. Shu zotni ustiga to'y bo'ladigan yigitni amakisi Rasul Chavog'andan 200 ming. Yana shuni jiyani Viloyati Shoymardondan Rajabalievni nevarasi Shoymardon Shoymardonovning nomidan 200 ming. 400 ming puli bor yana ustiga. Ustiga Abdullahi Chavog'andan 200. Hayda Shavg'on, 1 million yillik pul, bir chori serka, jadi tagiga qorani qilgan ko'raverasan. Lekin hal deganim yo'q, borib ko'tarib ketib mana shu berdim. Yig'ilasan keyin aytaman. Taka bekor, bu takaga u. Jadi tagiga taka. Otasan, Rasul Chavog'ondan 200, Shoymardon Shoymardonovdan 200, Jalolli nomidan 150, 550 ming pul to'rt tomonga taqalatasan. Har tarafga berib ko'rsatib olasan. Abdurasul Chavog'ondan 200 ming so'm, Shoymardon Shoymardondan 200, Jalol Chavog'ondan 150. 550 ming so'm pul har tarafga otini yaqinlab ko'rsatib olasan Chavog'on. Hayda. Mana. Takan olinglar o'risini. 550 mingdan bir tirik uloqni puli bo'ladi. Yakkalar olasan, 550 pul bo'ladi. Hayda sog'im. Ketdi qara. Yotaver bu tomonga yotaver, yakkalaysan. 550 pul qo'yaverib, qo'yaverib, qo'yaverib. Hayda, hayda, hayda. Piyoda qo'sh, piyoda qo'sh. Bilmayman. Yo, tomoshabin. Mat bo'lmay qoldim. Manimcha ikkovidan barobar tushdi. Halol. Halol shu samonotniki. Taqalatasan. Jumayev olim sinfdoshini nomidan 300 ming bor. Har tarafga yakkalaysan. Jumayev olim Beydodi sinfdoshi nomidan 300 ming so'm pul bo'lsa, otini yakkalab ko'rsatib olasan. Taqalatasan 300 ming Jumayev olimni nomidan. Har tarafga yakkalaysan. Beydodi sinfdoshi Jumayev olimni nomidan 300 ming so'm pul bo'ladi. O'rtoqlar. 300 mingga qarab turgin, ey Yusuf, nariyoqqa qarab tur. Mana shu yerga turibsizlar, mana. Yuqoridan turing. Bu yerda nima bo'ldi? Ayırdimi shu chavog'i? O'rtoqlar, boyagi zot Haydi haydi haydi. Sinfdoshlari Ayrilgan. 550 ming ikki kishiga halol bo'libdi. Bo'pti, mayli. Mana shu chavog'aniki ham halol. 300 ming puli bor, chiqarib olasan. Har tarafga chiqarib olasan to'ydorni sinfdoshidan. Jumayev olimdan 300 ming so'm pul bo'ladi. Yakkalab ko'rsatib olasan. Hozir men beraman, ishingiz bo'lsa, siz ishing qilavering. Ha. Jumayev olimdan 300 ming. Nasir aka ushla. Ushla Nasir. Yo'q, o'qishda o'qishidan olmadim. Buni razbor bo'lib uni ko'rib kerak. Yakkala yakkala. O'qish. O'qish bilan. Bundan oldin qo'yilgan ko'rish. Toqalat, mana oldimga kelma, og'a. Yakka qilib toqalatasan, 300 ming pul. Olimni nomidan Jumayev. 500 ming so'm pulni Ingilisdan Ibrohim Chog'on. Fozil Cho'sdan Kamol Raisni sulton bilan halollab oldi o'rtoqlar. Mana oldin qo'yilgan 400 ming so'm pulni Taka tortishuvda. Yakka qilib hech bo'lmasa 10 metr olib ketasan. Uzganingniki halol mayli. İyi adad orqasini. Ha, iyi. Ha, bana chiqib ketdi. Nosir Chavg'onniki halol. Nosir Chavg'onniki halol, taka bekor. Baqa olib kel bittang. Sardor jartang! Ey Rustam jartang hayda Rustam! Jartang hayda jartang hayda! Ey dalbo mara hayda. Hayda bular. Yardi tagiga olib kelasan. Sinfdoshlaridan bir ko'pam 500 ming pul. Bo'ldi. Rustam qoldi, ular qoldi, ular qoldi, orqamda qoldi. Bundan oldin qo'yilgan 300 pul Braziliyalik 400 yonimdan beraman. 400 ming so'm pul, bir adyolli bino ulushda Sanjar Chavag'on. Ot Shoqishodan Shodi doktordir. Oq kishi bilan halol olyapti. Man oldim 2. So'rab ko'ring. Shuhrat kel bu yoqqa. Jardi tagiga qorali to'ydorni sinfdoshlari nomidan 500 ming pul, bir chori serka bo'ladi. Hayda jardi tagiga hayda chavg'a adashma. Sinfdoshlarining nomidan bir serka 500 ming pul. San shu yerga turing. O'lim ko'ra turibdi, mana bayroq ko'targan yigitlar ko'ra turibdi. To'g'ri, jardi tagiga mana sinfdoshlari kattasi turibdi jardi. Hayda. Ko'radi. To'g'ri kelayver. Bayroqni ko'tarib tur. Temur, chizg'ir bo'lsa bermayman, aytib qo'y. Man bitta Qashqadaryolik mehmonga mayli dedim. Agar chizg'ir bilan kelsang bermayman. Eshitib qo'y. Temur Saman. Chizg'iring bo'lsa bermayman. Hayda hayda, bir chori serka 500 bilan. Jartaga kelayver. Kelaver, bayroq tagi ko'rsataman. Man kelib turibman. Bekovlab turibdi. So'zlar bilan kelayver. Bundan oldin qo'yilgan 400 ming pul bilan bino urushdan Sanjar Chog'on, Shoqishloqda Shodi Doktordan qushi bilan halollandi. Yo'q-ku. Yo'q-ku chizg'iri. Ha, chilg'iri yo'q. Hozir. Chavg'on ber ekiga. Mana. Halol. Qo'y. Zafar Chog'on. Ha, Ikrom, o'g'liga Maqsad bitirdi. Haydayapsan? Ikromlarga yo'l bo'lsin. Razor ketdi. Birov ayirsa beraman. Osmon oyoqlari. Bundan qo'yilgan 300 ming pul bilan Dashnavo Gulistondan Nosir Chavg'on Deloza Siroj Kamatchini bir bilan halol oldi. Toqalatasan. Ballosdan Abdu polvonni nomidan 200, Jo'rabek Qoliyevdan 100, 300 ming puli bor, toqalataver. To'rt tomonga. Har tarafga yakkalaysan. Ballosdan Abdu Chavg'ondan 200, Shoqishloqdan Jiyani Jo'rabekdan 100. 300 ming so'm pul har tomonga yakkalab olasan. Bundan oldin qo'yilgan 300 ming pul birodar Dashnavo Gulistondan Nasir Chavg'on Delovadan o'z Siroj Kamatchini bir bilan halol oldi. 500 ming pul 500 ming mi? Chori serkasi oldi. Ye, onasini Sardor ketdi, qara. Halol, ana shu o'g'ilniki. Sardor ketdi. Halol, Sardor hayda, Sardor tashla. Mana. Halol. Boshlishi. Bu Parolmi takani deyman? ol piyoda. Mayli, Parol? ol, unisini tayla. Parolmi? Qo'yilgan 300 ming so'm. Rol qo'yilgani yo'q. Rol qo'yilgani yo'q. Ha, g'ayratlilar. Hozir qo'yilgan 300 ming so'm pulni Sharg'i Ingiliston 300 ming. Sardor Chavg'on ot Qizil bayroqdan Shavkat Rembosimi? Ha, uzr. Ey, Shavkat Fayziyev qani do'stimiz? Shavkat Fayziyevni Rembosi bilan halol oldi. Uzr, uzr, uzr. Piyoda. Tamam. 750 ming so'm pul. Birovga bir mehmon qilib o'xshagan mana shu hey bekovini ko'rib olasan, kun chiqarga qarab haydayverasan. 400 ming so'm Ilhom Yoruvdan, 200 ming so'm Muhammadidan, 150 Sadat Namozdan, 750 ming pul, bir adyol, bir mehmon qilib o'xsha haydayverasan, hey ana bekovini ko'rib olasan. Bekovini bayrog'ini ko'tarib turibdi tepasiga. 750 pul, bir mehmon keldi, bir adyol, ana shu jadid so'rg'a qarab kun chiqargan. Yaxshi ko'rib ochog'im, mani yaxshi ko'rib, mana bayroq oldimga turibdi. Turibdi. O'g'lim piya. Hey, yana hey. Yeshdi. Ana shu 750 ustiga yana to'rt bolalarning tog'asi Husan tog'asidan 500 ming so'm pul bo'ladi. Oyog'imni 1 250 ming so'm pul. Bir odiyol, bir mehmon kelib bo'lsa, ana shu bekovini otini oyog'ini to'yga qarab haydayverasan, chinoringga ruxsat bergan. To'y chinoringni choy ishlataydi. Hayda chog'a g'ayrat qil, kelasan, kelasan. Yaqinlashdi, g'ayrat qil, chog'a g'ayrat qil. Qoldilar, orqamda qoldi. Ustiga to'y bolalarni tog'asi Akram tog'asidan yana 500. 750 ming so'm pul. Akramni ikkita bangla qilingan. Pul. Bir adyol, bir mehmon kelib bo'shcha. Ey bekovlik ko'rib, otini oyog'ini tagiga qarab haydaysan, qaradi. Chas qilib qo'y. 1 million so'm. 86 yil bolalardan 200. 1 million 950 pul. Bir adyol, bir mehmon kelib bo'lsa, jarni tagiga qaradi, mana kun chiqarga, hey, mana piyoda turibdi, nari tomonga bekor o'sharga, bayroqcha o'sharga. Ustiga Ilhom oldi yana 50. 2 million pul. Bir adyol, bir mehmon kelib bo'lsa, hey, kun chiqarga qarab haydayverasan. Bekor turibdi shu yerda. Tabii. Haydi çavul. Hey yaşayak qo'lini bersin hamdan. Bekovni ko'r adashib ketma. Bekov hey kun chiqar tomonga, har tomonga turibdi. O'zi turgan boshqa yoqqa. O'zi turg'izib. Jangi tayi bilan haydaginda sen u tomonga bo'lgandan keladimi? 2 million pul. Bular yol bir mehmon kelib bo'lsa bo'lgan hayda chavg'or hayda hayda. Nasir aka o'ldi. Ha, Nasir aka. Erka to'g'rimi? 286 yil mana bu yildagi bolalar qo'ygan. Hayda Nosir, sherga turibman, hayda. Ot turgani. Hayda yana. Lekin ko'rsatgan o'zimizdan bo'lganing uchun seni yana ham hayda, hayda yuqori qara. Hayda. Hayda Hayda ozgina qoldi. Bo'lding, bo'lding, bo'lding. Hayda, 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 uray, uray, yordam qil. Halol. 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 Yashil. Zo'r. Jonni tagiga olib borasan. To'y bolalarimizni avvasi Yusuf doktordan 600 ming, Ahrordan 500 ming. 1 million 100 ming pul jonni tagiga olib borasan. Janutayga qo'rali. Haydarga. Yusuf doktordan 600, Ahmaddan 500. 1 100 000 so'm pul Janutayga qo'rali. Hayda oğlum hayda. Tashladi oğlum hayda. Hey, yeri ham. Bundan oldin qo'lga 2 million so'm pul. Bir avion, bir mehmon kelib bo'lsani, Tashlabod Gulistondan Nasir Chavon, Sarasiyada Abdumalidi erta to'liq bilan halol oldi. U suvga chiqib bermayman, aytib qo'yay. Ey, Janutayiga olib kelasan. Qo'ya oğlum, he. Qarang, oğlumga qarang, qo'yaman. Hayda, hayda oğlum, hayda. Hayda, hayda shera Turunbay. Hayda. Yusuf doktordan 600 ming so'm pul, to'y bolalarning amakisi. O, Ahrordan 500. 1 100 000 ming pul bugun, hayda. Halolladi-ku. Bunlar Yerga tushgan yo'q, olim chog'i, ola hayana. Nosir Chavon qani? Tushdimi? Hisob kitobini qilib kel, 200 mandan. Bravo. Ha. Olimdan tushib ol, olimdan tushib ol, tushib ol. Hayda Rustam. Olimdan tushgan, Hayda olimdan pastga tushgan. hayda. Rustam hayda. Olimdan tushgan, olimdan tushgan. Yo'q, yo'q, mana hozir shu ham bekor, Rustamniki ham bekor. Olimdan tushgan. Mana gapirmanglar boshqa, bo'ldi, eshitmayman. Hayda. Olimdan tushgan, Hayda. tamomi olimdan tushgan. Ko'p olaman Olimjon. Ey xalq eshit. Mana hozir Yusuf doktordan 600, Ahrordan 500 qo'yilgan, lekin sporni bo'lyapti. Shuni 600 Olim Chavg'onniki, 500 Rustam Chavg'onniki, ikkovsi ham bor. Haydar qo'liga sur. Haydar, Nosirni zotini ber. 100 ming so'm pulni So'fiyadan Rustam Chavg'on, o Xolmat taksichini mujdasi bilan halolladi. Undan oldin 600ini Dashnoboddan Olim Chavg'on, ot Dashnoboddan Oybek Alpazdi cho'ntag bilan halollab oldi. Bunaqa surdobga kelib mani kallamni garang qilma. Oting bo'lsa, yem bergan bo'lsang, otingni Bahri, yakka Bahri, kel. Bahri. Bahri qani, ber aka, ber, ber aka. Bahri keladi mana bu bor shu aralash. Kelyapti Bahri. Hayda! To'ydordan bir chora serka, to'y bolalarning amakisi barni ammasidan 300 ming so'm pul bir adyol, Mama Rasul Jobirovdan bir tuya ko'rpa 100 ming. 400 ming pul, bir chora serka, bir adyol, bir tuya ko'rpa solib turgan mashinaga qoradi. Bahri qancha? 1 700 000, mana 200 ming. Yoz kelasan, otingni qaytarib qo'y. Berdimi? O'tirma. Hayda g'ofur, men shergaman. Hayda. Hayda g'ofur. Pastga qara, hayda imlama. Ketsin, avval bir sitirib chiqsin. Hayda, hayda. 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 O'zingdan tushsa halol. Halol o'zingdan tushsa. Nari tomonga, kolonkaga olib borasan. Olim, shu to'y bo'ladigan yigitni akasi Olimni nomidan bir serka, Faxriddin avasini nomidan 500 ming. To'y bolani akasi Olim Chavg'ondan bir chori serka, amakisi Faxriddin 500. Bir chori serka 500 ming so'm pul, tijarga qara haydayverasan. Qaramay, yaxshi qarayman orqaga. Hayda, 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 hayda. O'tkazib ol, qaytarib ol. Odam kirib ketdi, odam ko'tarib oling, odam ko'tarib oling. Nima bu? Qaysini qancha chiqamiz olib borib beray, birodar. To'qalatasan. Kamol To'rayevni nomidan 500 ming. Hol. Hozir qo'yilgan mana qamchi. Mana bu urushida. Bir chori serka 500 ming so'm pulni Sharg'un Ingiliston Sarda Chog'on ot g'ayratdan Ilhom Zafarovchiydi bir narsa bilan haralab oldi. Ilhom sherga kelganmi, man qara. To'qalatasan. Kamoliddinning nomidan 500 ming. To'y bolani avasi Kamolni nomidan 500 ming puli bor. Qarang. 500 ming so'm pulni Sharg'un Ingiliston Sardor Chog'on ot g'ayratdan Ilhom Zafarovchiydi bir narsa bilan halol oldi. Har tarafga yakkalab olasan, Kamol tog'asidan 500 ming so'm pul bilan. Hayda, kamzot bo'lmadi 500. Bir serka 400 ming pul, bir adyol, bir tuyako'rpani g'ayratdan G'opichog'on ot g'ayratdan otasini do'stimi bilan halol oldi. Undan oldin qo'yilgan bir chori serka 500 ni Sharg'undan Sardachog'on g'ayratdan Ilhom Zafarovchiydi bir narsa bilan halol oldi. Yakkala ko'rsatib olasan. Qo'li chiqarib olgandan keyin yakka chiqargan. O mening mandan tushdi deb yurma. Ha. Qo'y nasl qo'yri. Qo'yri, qo'yri. Yakkala, yakkala, bor, yakkala. Halol, ana shunday otingni boshini qaytar, otangga rahmat. Ey Ilhom! Hozir qo'yilgan 500 ming so'm pulni Dashtobod Gulistondan Nosir Chog'on ot Qizil bayroqdan Xuram Hoji boboni karov bilan halol oldi. Olim Chog'on egasini menga qo'shni Chog'on baqa chaqirdi. Ilhom, yashab, to'y bo'ladiganlar yigitni katta tog'asi Ikrom Murodovdan 1 million pul, bitta katta ko'rpa, ana shu mehmonlarning oyog'i tagiga qoramiz. Haydayverasan. Mana oyog'im tagiga olib kelgan, boyagiday. Nosir Chog'on. Tamam. Bayroqchi qayergasan? Hayda! O bolalarning katta tog'asi Ikrom Murodovning nomidan 1 million pul, bir katta ko'rpa bo'lgan. Bayroqchi qayerga ketding? Tur bu yerga tur. Tepaga chiqdi. Akvachidan 300. 1 million 300 ming so'm pul. Bitta katta ko'rpa kun chiqarga qarab haydayverasan. Bekovni ko'rib ol. Qizil bayroqni ana ko'tarib turib ko'rib ol. 1 million 300 ming pul, bitta katta ko'rpa jardi tagiga qoralin. Ikrom Murodovdan 1 million pul bitta ko'rpa. Shoymardon Akbashi yaznasidan 300, Jamol aka Ustalovoychidan 200. 1 500 000 so'm pul, bitta katta ko'rpa, kun chiqarga qarab haydayverasan Chog'onjon. 1 millionni pastdan olasan ko'rpa bilan, 500 000 so'm pulni kelib mandan olasan. Shoqishlardan mana asli Chog'ondan 50. 1 550 000 pul. Bitta tuya ko'rpa, kun chiqarga qarab haydayverasan Chog'onjon. Hayda to'g'ri bo'lasan. Hayda ol patka. Qo'yash habib to'g'ri deydi. Hakka o'zini. Hakka deyapman, shoberdi. Hayda, pastga deydi, pastga deydi. Hayda, hayda. Ha, yegan og'ib ketdi. Yegan ko'z. Halol qilay shogirdligini. Yegan og'ib. Halol qilay shogirdligini. Yo, beray. Bering ya, ha bu shogird. O'tala. Shoberdi chavoni yegan og'ib, shuning uchun so'zda halol. Halol. 500 000. Her tarafga chiqarib olasan. So'zlarni yozasan. Sherali yozasidan 500 000 so'm puli bor. Yakkala otini ko'rsatib olasan. Ey yana xalq. Mana 1 550 000 pul. Bitta tuya ko'rpani O'zbekistondan Shabirni chog'im. O'zbekistondan Hasan chog'imni ko'rsatib halolini endi yegan og'ildi. O'g'ilmagandan Xudo xohlasa bolamni bekor to'g'ri saqlab oldi. Bu odamni saqlab olib bu arzon bekorlik qo'li bilan beradi. Shuning uchun to'rt bilan Yakka qilib chiqarasan. 2 kilo guruch pakkasini yana naqada yeysan. Yakka qilib sotib olasan. Endi bu chiqarib oladi. Yakka qilasan bermayman. Yakka qilib olasan. Qarab qo'ying, ukajonlar. Hammaga qarang. Bundan oldin qo'ygan 1 550 000 pul bitta tuya ko'rpani O'zbekistondan Shobirni chog'on, Oq O'zbekistondan Hasan chog'onni ko'p bilan halol olamiz. Ey Nasir, qo'y. Yakkalatasan. Ketdi, ketdi. Qara, qara, qara. Ana. Hamdini. Hozirgina qo'yilgan 500 000 so'm pulni Qashqadaryo Gulistondan Nasir chog'on, Oq Salasiyadan Jahongir Raisni singisi bilan halol oldi. Endi bu baribir aysa aymasa bu hech gapni inkor qilmaydi. Sen mana inkor qilolmaydi, bu kishi inkor qilolmaydi. O'sha kuyov ham o'sha shu kelin tomonga farzand o'g'il hisoblanadi. Bu siz uni hajm gap emas. Ha, u hajm gap emas. Kuyovni payg'ambarlarimiz siylagani. Hayda! 1 100 000 pul, 50 dollar. Bu chol kalonkaga kelaverasan. To'y yega bugun. Shoberdi otingni xolislab, pastga qarab xolislab berdan borolmaysan jo'ra. Berdan borolmaysan. Qoldi. Hayda, hayda. Domla mana kalonkaga yaqin turibdi. Kelasan. Hayda. Bir chorishga 2 100 000 pul 50 dollar bilan. Hayda, Nasir, kalonkaga bor. Kalonkaga bor. O'tib ketma, o'tib ketma. Kelaver, kelaver, kelaver. Kelaver, kelaver. Hayda. Nerede kaç? Luttiga. Aylantir. Hey, hamırla koyabilir. Hey, hamırla koyabilir. Halol! Halol hamırla chavog'on. Yaşa! Hadulla chavog'on yaşa! Hali jo'ra qil hozir bu. O yasha demi. To'xta. Chopmay tur. Quloq sol. O chopmay tur. Quloq sol. Ularni ko'tarmay tur, birodarlar. Chavog'onlar, yig'ilgan tomoshabinlar, hoji buvalar, eshon buvalar. Mana ozmi ko'pmi qo'limizdan kelganicha biz mana shu tadbirni o'tkazdik, to'y berdik. Endi hali men hech kimga olam deganim yo'q, zotam qo'yganim yo'q. Bular ketaversin mayli. Chovg'onlar baribir o qichig'ini to'xtatolmaydi. Hoji buva, mana 50 dollarimiz 100 ming, qolgani o'sha avtostopda qoladi. Bizlarni qolgani shu u yoqda bilmayman. Endi ha, Yig'ilib tur. Hammamiz qo'limizni ko'tarib shu to'yni egasiga, uni farzandiga qolaversa, agar rozi bo'lsanglar, mana men 70 yoshga kirdim, baka o'lgan manga bir duo beringlar. Amin. Hamma amin desin. Amin. Amin. Parvardigor egam mana shu bugungi quvonchli kunni Alloh taolo hammamizga nasib qilsin. To'y biladigan yigitlarni umrini bog'ini mahkam qilsin. Yurtimizga tinchlik, tanimizga sihat, salomatlik bersin. Doim mana shunday to'ylarga uchraymiz. Hammamizga nasibli ro'za aylasin. Sog' kelganlar salomat kelsin. Sallallohu taolo ala xayri Muhammad olihi ashabi ajmain va rahmatika arhamar rohim. Amin. Allohu akbar. Endi ular qichqiraversin, bu takani tashlab. Yig'ilib tur, chavog'on takani olib kel. Yeri xalq, to'yiga qo'yilgan pul chori serka 1.100.000 pul 50 dollarni Dashlaboddan Habibulla chavog'on ot qizil bayroqdan hammani ustozing Jalolxon Hoji boboni Surxon tashlasin, Suhrob tashlasin. Surxonchili bilan halol oldi.